3. Bob, Microsoft Word, matn protsessori, matnli hujjatlarni qayta ishlash vositalari. Buyog'i darsi kitobdan o'qib tashlaymiz. Odamlar bir-biriga qog'ozda o'z fikrini bayon qilib, informatsiyalarni uzatish hozirgi vaqtda ham o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Shuning uchun ham matnli kataloglar qayta ishlovchi har xil standart muharrir programmalar ishlab chiqarilmoqda. Matnli hujjatlarni chopga tayyorlash asosan 3 bosqichdan iboratdir. Birinchi bosqichda matn klaviatura yoki skaner yordamida kompyuterning xotirasiga kiritiladi. Ya'ni matn elektronli ko'rinishga keltirilib, fayl sifatida kompyuterda saqlanadi. Xuddi mana shunday kitobdagi narsa kiritiladi klaviatura orqali yoki bo'lmasa skanerdan olib bu yerga o'tkaziladi. Demak, bunisi tushunarli. Ikkinchi bosqich matn tahrir qilinadi. Mana shunda tahrir qilinadi. Ya'ni o'zgartirishlar kiritilib, yozib, fragmentlar qo'shiladi yoki olib tashlanishi, bir necha fayllar birlashtirilishi yoki ajratilishi mumkin. Bu bosqichda matnli hujjat mazmun jihatidan to'g'rilanadi. 3-chi bosqich kiritilgan matnli hujjat ekranda hosil qilinganda yoki qog'ozda chop etilganda bizga kerakli ko'rinishga keltirish, ya'ni formatlashdir. Hamma elektronli hujjatlarni kiritish va tahrir qilish zarur bo'lsa-da, ularni formatlash doimo kerak bo'lmaydi. Masalan, ko'pchilik programmalarning formatlash zarur emas, chunki ular chop etilmaydi, balki kompyuterlarda kompilyator yordamida qayta ishlanadi. Xolos, demak, ba'zi bir hujjatlarni formatlash zarur bo'lsa, ba'zilari shart emas. Shunga qarab matnli muharrirlar ham ikkiga bo'linadi. Birinchisi faqatgina matnlarni kiritib tahrir qilsa, ikkinchisi formatlash amalini ham bajaradi. Birinchi ko'rinishdagi programma matn muharrirlari. Ikkinchisi esa matn protsessorlari deb ataladi. Matn muharriri Windows OS'dagi bloknot standart programmasiga misol bo'la oladi. Mana bu. Ayo. Bloknot. Пуск. Все программы. Стандартный блокнот. Мана шу. Була олады. Hozirgi vaqtda eng mukammal va keng tarqalgan matn protsessori bu Windows OS'da ishlaydigan Microsoft firmasining qayerda programmasi MS Word'dir. Hozirgi vaqtgacha bu matn protsessori MS Word 97, Microsoft Word 2000 va hokazolar 2007-gacha versiyalarida ishlatilmoqda. Yuqorida aytilgan versiyalarning qaysisidan foydalanish kompyuterning parametriga bog'liq bo'lib, umuman Word kompyuter Winchesterning 40 MB'dan 120 MB'gacha joyni egallashi mumkin. Pentium 1, Pentium 2, Pentium 3 turli 64 MB'dan yuqori bo'lganda MS Word 2000 XP 3la 2007dan foydalanish qulaydir. Microsoft Word programmasi odatda Microsoft Office tarkibida Microsoft Excel, Microsoft Access va boshqa programmalar bilan birgalikda kompyuterga o'rnatiladi va bu programmalar Windowsning asosiy menyusidan joy oladi. Xuddi mana bu holatda yoki bo'lmasam mana bunday.